Ishonch kredit savdo markazidan chortoqliklar uchun kutilmagan yangilik. 29 may soat 10:00 da Ishonch kredit savdo markazining chortoq filiali o'z ish faoliyatini boshlayotganligini sizlarga bildirmoqchimiz. 3000 xildan ortiq mahsulotlarni faqat shaxsni tasdiqlovchi hujjat evaziga muddatli to'lov asosida xarid qilish imkoniyatini qo'ldan boy bermang. Manzil: Namangan viloyati, Chortoq shahri, Istiqlol ko'chasi 39 uy, Mo'ljal temir yo'l vokzali yonida. Batafsil ma'lumot 73 515 22 22.